بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على من سن لنا قيام شهر رمضان bizlarga رمضان oyi ro'zasini tutmoqni farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Bizlarga Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan zot Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sanolar bo'lsin kim buyuk Ramazon oyining muborak kechalaridan birida sizlarni Zinnurayn nomli jami masjidlaringizda taroveh namozi asnosida bir ilmiy ma'rifiy suhbat qurish baxtiga siz bilan bizni sazovor etdi. Albatta, bu juda bir katta baxt, saodat, hammamiz uchun xayr barakani manbasidir. Bu yilgi turkum suhbatlarimizni Ramazon tuhfalari deb atadik. Ramazon oyida Alloh subhanahu va taolo o'z shariati orqali siz bilan bizga bergan tuhfalardan bahramand bo'lish niyatida mana shu sarlavhani qo'ydik. Bugungi siz azizlar bilan bu muhtasham masjidda qiladigan suhbatimizni sarlavhasini roza fazilatlari deb atadik. E'tibor beradigan bo'lsangiz, Ramazon fazilatlari emas. Ramazon oyining fazilatlari nihoyatda ko'p. Bu fazilatlardan biri aynan roza ibodatidir. Roza arab tilida savm deb atalib, lug'atda o'zini tiyish ma'nosini bildiradi. Misol uchun bir odam ishtahasi kelmasdan taomlanishdan bosh tortadigan bo'lsa ham ana shuni arablar savum deydi. Ba'zi bir hayvonlar o'zicha demak qandaydir sabablarga binoan ozuqalanishdan bosh tortadigan bo'lsa ham savum deydi. Ana lug'atda o'zini tiyish odatdagi narsadan o'zini man qilish ma'nosini savum deyiladi. Shariatda esa niyat bilan tong otgandan quyosh botguncha yemoq, ichmoq va shahvatdan o'zini tiymoqni savum roza deyiladi. Ya'ni bunda niyat kerak. Roza tutaman degan niyat kerak. Shu bilan birga amal kerak. Amal tong otgandan oldin saharlikni qilib niyat qilgandan keyin ana tong otgandan boshlab to quyosh botib bo'lguncha o'zini yemoq, ichmoq va shahvoniy ishlardan tiyib turishni roza ibodati deyiladi. Mana shu ibodat Allohning oxirgi va mukammal dini, qiyomatgacha boqiy qoluvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islomning 5 ruknidan bir ruknidir. Bu asosiy ibodatlarimizni demak eng muhimlaridan biri hisoblanadi. Roza tutmoq farz ekanligini inkor etganlarni musulmonligi qolmaydi. Rozani farzligini tan olib roza tutmaganlarni osiyligi osmonga chiqadigan darajada katta isyon hisoblanadi. Ana endi roza tutganlargachi roza tutganlarga hozir biz aytmoqchi bo'lgan va aytolmay qoladiganimiz ko'pgina fazilatlarni Alloh taolo ato qiladi. Chunki roza ibodatini fazilatlarini
bir ma'ruza, ikki ma'ruza, bir kun, ikki kunda aytib tugatish nihoyatda qiyin ish, mushkul ish. Hozir bizning vaqtimiz e'tiboridan, ham vaziyatimiz e'tiboridan roza deb atalmish buyuk ibodatni siz bilan biz ojiz bandalarga ba'zi bir fazilatlari, xislatlarini tilga olib o'tamiz. Roza ibodati Alloh subhanahu va taolo mu'min musulmon bandalariga farz qilgan ibodatlardan biri bo'lish bilan birga bandani bandaligini yuzaga chiqaradigan omillardan bittasi hamdir. Ya'niki banda o'zini banda ekanligi, Allohning quli ekanligi, o'zining yaratgan xoliqi borligi, uni robbisi borligi, bu dunyoda robbisini tan olib, aytganini qilib qaytganidan qaytib yashamog'ini bandalik deyiladi. Mana shu bandalikni yuzaga chiqaradigan bosh omillardan biri ro'zadir. Ya'ni inson chin qalbdan, butun vujudidan his etgan holda Allohga qullik qilishni o'ziga sharaf deb biladi. Roza deb atalmish ibodatni ado etish uchun nima kerak bo'lsa, ipidan ignasigacha shuni ixlos bilan o'rniga qo'yib, o'zini bandaligini his etib, bandaligini yuzaga chiqarib, bandaligini tan olib, bandaligi bilan faxrlanib bu ibodatni ado etishga harakatda bo'ladi. Ana shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo o'zi hadisi qudisiyda marhamat qilib aytadiki, kullu amal ibn adama lahu illa as-sawma fa innahu li va ana ajzi bihi. Odam bolasining barcha ibodati o'zi uchundir. Illa faqatgina roza men uchundir. Men uni mukofotini o'zim bilib beraman, deydi Alloh taolo. Ana bu dunyoda banda yashar ekan juda ko'p amallarni qiladi. Alloh taolo unga shariatda farz qilgan, vojib qilgan, Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlari bo'lgan, mustahab bo'lgan sonsiz sanoqsiz amallarni qiladi. Bu hadisi qudisiyda aytilishicha o'sha amallarni hammasi bandani o'zi uchun ekan. O'zi uchun degani nima degani degansa, o'sha ibodatni ado etaroq o'zini foydasini ko'zlaydigan holatlari ham bo'ladi. Boshqacharoq qilib aytsak, odamlarni orasida obro'sini oshishiga sabab bo'ladigan holatlar bo'ladi. Misol uchun birov namoz o'qiydigan bo'lsa, tahorat qilaman deydi. Borib, demak tahorat qilishga urinadigan bo'lsa, qara bu kishi namoz o'qir ekan, tahorat qilar ekan, suv olib kelaring, sochiq olib kelaring, undog'idi, bundog'idi deb odamlar, demak uydagilar ham shu, notanish joyda ham shu, boshqa joyda ham shu. Hech kim hech narsa qilmasa ham borib arg'danmi yoki jo'mrakdanmi bir yerdan tahorat qilyapsa ko'radi odamlar, ana odam tahorat qilyapti namozxon ekan, deydi. Namozni o'qishga tutunsa yana haligi odamlar tarafidan bo'lgan ehtirom kuchayadi. Jim tur, bolalarni ham qaytarib oldidan o'tma, namoz o'qiyapti deb, boshqa deb nima? Hamma ko'radi, biladi, bu odam namozxon ekan, Allohning qulligini qilar ekan, yaxshi odam ekan degan gaplar o'tadi. Zakot bersa, hammadan bekitib o'ng qo'lim berganini chap qo'lim bermasin deb ado qilsa ham eng ozida olgan odam biladi. Bilib birovga aytmagan, xudo uchun berdim desa ham kim ko'ringanga aytadi. Alloh xayrini bersin, duo qildim, palonchi yaxshi odam ekan deydi, u deydi, bu deydi. Bunda ham o'sha xo'ja ko'rsinlik bor. Boshqa ibodatlarda ham shu. Endi haj bo'ladigan bo'lsa umuman shov-shuv bo'lib ketadi. Palonchi hajga ketyapti ekan, borib bir xayrlashib qo'ymasak xafa bo'ladi deb hamma keladi, tanish, notanish, qavmi qarindosh. Kuzatgani gur-gur bo'lib odamlar aeroportga chiqishadi. Qaytib kelganda kutib olishga endi undan kattaroq bo'lmasa bo'lmaydi. Bolalari kattaroq mashinani ijaraga olishga harakat qiladi. Yana nimalardir uyushtirishadi. Ana undan keyin hoj kelgandan keyin osh berdi, palon bo'ldi, piston bo'ldi.
Ondan keyin hoja kirdi masa kim baloga qoladi? Hammasi ana nima? Hoja ko'rsinlik bor. Rozadachi? Rozada o'sha narsa yo'q. Hozir roza tutgan odamlar hamma mana shu yerda roza tutganlar o'tiribdi. Saharlikda kim ko'radi rozani? Tutayotganini hech kim ko'rmaydi. Tong qorong'isi. Uxlab yotib ertalab turib biz ham roza tutdik desa bo'laveradi. Bu banda uchun bo'lsa. Lekin Alloh uchun bo'lganda chora tadbirini ko'rib saharlikka turadi. Tun qorong'isida hech kimga ko'rsatmay saharlik qiladi. Biror daqiqa o'tib ketib qolmasin deb shu intizor bo'lib soatni nima qarab biror daqiqa o'tmasdan oldinroq og'zini bekitishga harakat qiladi. Ertalab chiqib ko'chaga chiqsa, tutgan ham bir, yutgan ham bir. Roza tutganini peshanasiga belgi qo'yilgan emas. Tutdimi, tutmadimi biroq bilmaydi. Chanqab ketib, sekin qorong'i joyga kirib, bir piyola, yarim piyola suv ichib olsa bo'ladi, lekin shuni qilmaydi. Nima uchun? Alloh ko'rib turibdi. Bilib turibdi, bu menga yarashmaydi. Men niyat bilan roza tutdim. Allohning qulligini qilyapman. Allohning bandaligini qilyapman. Ibodatini ado etyapman deb xorib charchab qolsa ham, xushidan ketadi darajasi esa ham chidab nima qiladi? Rozasini oxiriga yetkazishga urinadi. Bu o'sha bandaligini his qilganidan. Bandalar gapirsin deb emas. Odamlar ko'rsin deya olmaydi, imkoni yo'q. Ichida bu narsa. O'tgan yili mana bu Ibn Sino mavzusida janozada paytda bir odam yiqilib hushidan ketibdi. Ketdi, ko'rishdi odamlar. Ko'tarib olib borib salqinga qo'yib yelpishdi, boshqa qildi, bo'ldi. Bir muddat o'tgandan keyin ko'zini ochib, "Rozam nima bo'ldi?" debdi. "Menga nima bo'ldi" degani yo'q. "Bola chaqam nima bo'ldi?" demadi. "Rozam nima bo'ldi?" dedi. Ana butun vujudi bilan rozani his qilib yashab turgan odam hushidan ketib qoldi, o'zini umuman unutdi. Lekin hushi joyiga kelishi bilan dastlabki so'ragan narsasi roza bo'ldi. Ana rozani bandachilikni ifoda qilishi, bandani haqiqiy Allohga qulligini yuzaga chiqarishga xizmat qilishi mana shundandir. Bu esa eng buyuk narsa. Banda uchun buyuk narsa. Banda bandaligini tan olishi, o'zini yaratgan zoti borligiga iymoni bo'lishi, o'sha zotni amrida qoyim turish uchun tayyor turganligi mana roza orqali yuzaga chiqyapti. Haligi aytganimizdek, bu har bir banda uchun buyuk, demak mukofot, eng oliy cho'qqidagi mansab bo'ladi. Ana shularni sizlar hammalaringiz shularni bittalaridan deb o'zlaringiz hisoblasangiz haqqingiz bor, chunki rozani tutyapsiz, ixlos bilan ibodat qilyapsiz. Ulamolarimiz roza ibodatini fazillari to'g'risida gap yurita borib, roza deydilar. Roza tutuvchini farishtalik sifatiga eltadigan omillardan biridir deydi. Qana qilib roza tutgan odam farishtani sifatiga ega bo'lib qoladi? Qanday qilib? Roza tutgan odam haligi ta'rifda aytilganidek tong otgandan quyosh botguncha yemoq, ichmoq, shahvoniy narsalardan o'zini tiymoqni o'ziga sifat qilib oladi. Bu sifat farishtalarning sifati. Farishtalar yemaydi, ichmaydi, jinsiy hojatlari yo'q ularning. Ana rozani niyat qilgan lahzasidan boshlab og'zini ochgan lahzasigacha rozador inson farishtani sifatida bo'ladi. Ana ikki oyoqli inson. Qo'li, ko'zi bor odam bolasi, ojiz bir zot. Yemasa chiday olmaydigan, ichmasa xarob bo'ladigan, shahvoniy ishi bo'lmasa kasal bo'ladigan, boshqa bo'ladigan bir zot. Rozani sharofatidan farishtani nimasiga kiryapti? Qiyofasiga kiryapti. Endi mana shu narsani shu bo'yicha qo'ymasdan o'zimizdan qo'shib aytsak bo'ladiki, balki mana shu holatda farishtadan afzal bo'ladi. Rozador roza tutaroq farishtani sifatiga kirib, yemoq, ichmoqdan, shahvatdan o'zini tiyib yurar ekan, o'sha farishta sifatida turgan inson farishtadan afzal bo'ladi. Nima uchun?
Farishtalarga Alloh taolo yeyish istagini bermagan. Yeyishga hojatman qilmagan farishtalarni. İçiş istagi yo'q ularda, ichishga hojat yo'q ularda. Shahvatga istagi yo'q ularda, shahvatga hojat yo'q ularda. O'zi tabiati shundoq. Uni qilaman desa ham qilisha olmaydi ular. Bandachi, banda umri bo'yi yeb yurgan, ichib yurgan, shahvatga qiziqib, shuni demak, huzurini tortib yurgan. Mana shundan o'z ixtiyori bilan o'zini o'zi man qilyapti. Bu demek farishtadan ustunlik. Farishta yemay, içmay, şahvatga berilmay yursa tabiatida borligi uchun qilyapti uni. İnsan ise tabiatida bor narsani yengib, büyük kahramanlık ve cesaret ko'rsatib farishtani nima? Amalini qilyapti. Shuning uchun bunday holatdagi insonlar farishtadan afzal bo'ladi desek, zarracha mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ana o'sha sifatlarga ega bo'lgan ana shu maqomga ega bo'lganlar, alhamdulillah, juda ko'p, jumladan sizlarni hammalaringiz. Hammalaringiz Allohning bandasi o'laroq kamtarona bandalik tonini kiyib turib, lekin roza tutganimda farishtadan afzal bo'laman desangiz, haqqingiz bor. Buni hech kim inkor qila olmaydi. Chunki haligi haqiqat sobit turibdi. Har bir rozadorda mana shu holat bor. İnsan balası olarak taomga hojati bor, sharob ichkilikka hojati bor, ichimlik va shahvatga hojati bor, lekin Allohga ibodat qilish niyati bilan mana shu o'zi o'ta hojatmagan bo'lgan narsalardan o'zini o'zi ixtiyori bilan man qilib yuradi. Yana ulamolarimiz aytadilarki, rozador inson büyük ibodat rozani ado etaroq shaytoni la'inga qahr ko'rsatadi deydi. La'nat shayton bor narsa. Uni bosh vazifasi inson balasini ig'vo qilish. Taatdan burish, ibodatdan burish, savob ishdan burish, yaxshilikdan burish. Itoatsizlikka burish, yomonlikka burish, fahshga burish, fujurga burish, gunohga tortish va har xil holatlar. Shaytonni vujudi shundan iborat, qiladigan ishi shundan iborat va doimiy ravishda inson balasiga ig'vo qilib turadi, vasvasa qilib turadi. Inson balasi gunohga qo'l ursa boshi osmonga yetib xursand bo'ladi. Zarracha kichkinagina gunohni qilsa ham, "Ha, meni yo'limga yurdi" deydi, "ig'vomga uchdi" deydi, xursand bo'ladi. Shodi xurram bo'ladi, boshi ko'kka yetadi. Endi o'ylab ko'ringlar, o'sha zarracha kichkina bandalarning e'tiborida nihoyatda arzimas bo'lgan gunohga shayton shunchalik xursand, shodi xurram bo'lib, boshi osmonga yetadigan bo'lsa, roza tutishdek buyuk ibodatni tan olmagan bandani qilganidan qanchalik xursand bo'ladi. Roza farz bo'lib, rozasini tutmay yurganlarni ko'rganda uni xursandchiligi qancha bo'ladi bu? Ana endi roza tutganlarni ko'rsa uni holi nima bo'ladi? Eng katta qahriga uchragan bo'ladi. O'zini qo'ygani joy topolmay qoladi. O'zini o'zi o'ldirgisi keladi. Mana u nimaga roza tutib yuribdi? Mana aytganimni qilmay. Nimaga och qolsa ham bir narsa yemayapti? Nimaga chanqasa ham biror ho'plam suv ichmayapti deb jizg'anak bo'ladi bu. Ana shayton umrida ko'rmagan eng qattiq qahrni, eng qattiq azobni, eng qattiq qiynovni rozalarni siymosidan ko'radi. Rozadorlarni qilmish amalidan ko'radi, ibodatidan ko'radi. Shuning uchun ulamolarimiz roza ibodatini fazilatlari borasida so'z ketganda mana shu hikmatni aytishadi. Hozir sizlarni hammangiz barcha dunyo bo'yicha roza tutayotgan haqiqiy mu'min, haqiqiy musulmonlar qatorida shaytonga eng katta qahr ko'rsatib, uni jizg'anak qilib, uni
dünyaga kelganiga pushoymon qilib yuboradigan darajadagi buyuk ishni bajarayotgan qahramonlar hisoblanasizlar. Buyuk bandalar hisoblanasizlar. Allohning sodiq bandalari, jannatga haqli bandalari hisoblanasizlar. Roza ibodati Alloh subhanahu va taolo tomonidan bandalarga farz qilgan rukun ibodatlardan biri o'laroq insonda sabr, matonat, chidamlilik, irodani kuchlantirish kabi foydalarni ham mujassam qiladi. Inson o'zidan ko'nglidan chiqarib niyat bilan issiq bo'lsa ham chanqasa ham, ochqasa ham, qiylansa ham chidab roza tutishi bardavom bo'lgandan keyin unda iroda kuchayadi. Uni sabri demak ziyoda bo'ladi. O'zini tutish qobiliyati ziyoda bo'ladi. Bu uchun inson demak Allohga qancha ham sano aytsa bo'ladi. Chunki jonzotlarning ichida hayvondan insonni ajratib turadigan narsa ham shudur. O'zi xohlagan narsani, borib qilib ketavermasdan to'xta bu gunoh bo'ladi. Deb to'xtab qolish bu eng buyuk narsa, insonni insonligini yuzaga chiqaradigan omil shu. Buni roza bizga o'rgatadi. O'z ixtiyorimiz bilan mana hozir juda uzun kunlar bo'lib turibdi, issiq kunlar bo'lib turibdi. Shunda chidab, och qolib chanqab, xorib, tolib Allohga ibodat qilish orqali o'zimizni irodamizni kuchaytiryapmiz. Sabrimizni ziyoda qilyapmiz. Va boshqa inson uchun, butun olam uchun, olamni obod qilish uchun, Allohning yer yuzidagi o'rinbosari bo'lish uchun kerak irodaga shundan ibodat nima ega bo'lyapmiz va shu iroda bilan bundan keyingi o'zimizga yuklatilgan Allohning majburiyatlarini ado etishimizni osonlashishiga kuch to'playapmiz. Ana ro'zani fazilati. Ana ro'zani siz bilan bizga beradigan xayri barakasi, axloqlarimizni shayqallanishi, sabrimizni ziyoda bo'lishi, insoniy fazilatlarimizni ziyoda bo'lishi mana shu buyuk ibodat orqali yuzaga chiqadi. Buni to'g'risida har qancha gapirsak oz, lekin avval aytganimizdek vaqtimiz ziq. Shu bilan birga roza ibodati imkoni bo'la turib, ixtiyori bilan och qolayotganlar, chanqayotganlar, o'zini huzur halovatdan mahrum qilayotgan insonlarda o'ziga o'xshash boshqa insonlarning holidan xabar olish his tuyg'usini qo'zg'atadi. Manku hamma yog'im bo'lib turib, bir kunduziga shunchalik qiylanyapman. Umr bo'yi ovqatini to'yib yeyolmayotganlarning holi nima bo'lar ekan deydi. Uzoq muddatlab yegani non topolmay, ichgani suv topolmay yurayotgan menga o'xshagan odamlarning holi nima bo'lyapti ekan deydi. Men bolalarimni to'yg'izyapman, ular bolasini to'yg'iza olmay o'lib qolyapti, televizorda har kuni ko'ryapman deydi. Ana insonni rahimli, shafqatli bo'lish, o'zgalarga mehribon bo'lish, o'zini odamlikda birodarlari bo'lgan inson zotlariga yordam berish hislarini aynan mana shu roza ibodati siz bilan biz mo'min musulmon bandalarini siymosida yuzaga chiqaradi. O'zi och qolmasa, o'zi chanqamasa, o'zi xohlagan narsasini qilib yuraversa, birovni eslamaydi. Och qolganlar och qolish qanaqa bo'lishini bilmaydi. Chanqash qanaqa bo'lishini bilmaydi. Mahrum bo'lish qanaqa bo'lishini tushunmaydi. Nima degani u mahrum bo'lgan deydi. Mana hozir o'sha roza tutmaydigan haqlarni olib ko'ringlar. Nima qilyapti? O'tgan yili rasman e'lon qilindi. Dunyoda yetishtiriladigan meva-cheva, lazzatlik ozuqalarni 3dan 1i tashlab yuboriladi. Nimaga? Supermarketlarni andazasiga to'g'ri kelmas ekan. Ularning andazasi bo'yicha qurt tushmagan, chiroyli turadigan, bus-butun meva o'tar ekan. Qolgani bu yoqqa tashab-tashab turib tashlashib yuboradi. Ochlarga beraylik deyishmaydi.
o'sha katta davlatlardagi katta ovqatxonalarga boringlar. Bir kunda qilgan ovqatidan 10 kishi yedimi, 30mi, 100mi qolganini tashamasa, o'zini ishlab turgan ishchisiga berdirmaydi. Tashatvoradi. İşlab turgan ishchisi men ochman yeb olay desa yo'q deydi. Bu mumkin emas deydi. Millionlab tonnalab oziq-ovqatlar tayyor holida tashlab yuborilyapti. Shuni chorasini qilsa bo'lar edi. Musulmonlar shuni chorasini qilishyapti. Mana hozir Alloh taolo nasib etsa roza tugab haj keladi. Haj paytida qurbonliklar bo'lyapti. Shuni o'sha xayriya tashkilotlari, banklar hamma qurbonlikni iloji boricha isrof qilmasdan olib, muzlatmaxonalarga solib, demak yuk transport samolyotlarini ijaraga olib, kambag'al yurtlarga olib borib tarqatishyapti. Rozada hamma yoqda iftor hozir. Ochlarning holidan xabar olish, nochorlarning holidan xabar olish, odamlarga sadaqa berish 100% yuqori darajaga ko'tarilgan payti. Buni boisi nima? Iymon e'tiqod. Roza orqali boylar, qorni to'qlar, usti butlar o'zini insoniyatdagi birodarlarini qorni ochlarini eslash. Bechoralarini eslash. Kam ta'minlaganlarni eslash. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'shlarga yordam berganimiz bo'lsin deydigan holatga kelishga aynan shu roza ibodati insonlarni chorlagan, chorlamoqda va bundan keyin ham chorlaydi. Avval aytganimizdek, roza ibodatining fazilatlari nihoyatda ko'p. Roza tutuvchini o'ziga ham sonsiz sanoqsiz shaxsiga, jismiga ham foydasi bor. Roza tutish orqali inson bir yilda, 11 oyda yeb ichib yurgan holatida tanasida demak to'planib qolgan chiqindi holatlar, turli demak sog'liqqa zarar bo'ladigan moddalar, hujayralar, boshqalarni shu roza oqibatida sekin-sekin chiqarib yuboriladi. Tana yangilanadi, yosharadi. 11 oyga yana baquvvat bo'lib boshlanib kirib boradi. Insonning sog'lig'i, salomatligi uchun rozaning foydasi qanchaligini musulmonlardan ko'ra musulmonmaslar ko'proq tushunib yetadigan bo'lib qoldi hozirgi kunda. Chunki ular rozani bilmaydi, yurib-yurib kasal bo'lib qolishadi-da, keyin izlashib unga-bunga borib, "Sen ko'p yevaribsan, badaningga buncha narsa to'planibdi, och qolishing kerak" deb ular och qolib tuzalyapti. Shundan tushunishyapti. Men ko'p marta gapirganman, haqiqat. Demak bundan bir 20 yil, 30 yil oldin rus olimlari bir ilmiy tekshirish o'tkazishganda shuni natijasini sog'lik, salomatlik uchun och nahor yurish degan bitta kichkina kitobcha qilib chiqarishgan. O'sha vaqtda shu dindan, diyonatdan xabari bor odamlar yugurib-yurib izlab topib o'qiganmiz hammamiz. Nikolayev degan bir bosh tabibining rahbarligida katta bir ilmiy demak guruh shu narsani tajribadan o'tkazishgan ekan. Ular o'sha tajribalarida qilgan narsalarini, odamlarning sonini och qolgandan keyin 3 soat o'tgandan keyin nima bo'ladi, 4 soat o'tganda insonning tanasida qanaqa jarayonlar kechadi, hammasini yozishgan. Xulosalari shu. O'sha vaqtda rozani yomonlayman deb nihoyatda bo'lmag'ir gaplar aytilar edi. Roza tutsa odam inson kasal bo'ladi, tanasi ovqatlanishga o'rganib qolganligi uchun ovqatlanmasa xarob bo'ladi, yuragi ishdan chiqadi, o'pkasi ishdan chiqadi, u bo'ladi, bu bo'ladi deb tinmay gapirilar edi. Odamlarni ushlab olib, og'zini ochirishga majburlashadi. Suv ichirib, boshqa qilib, roza tutmasin deb majburlashadi. Hatto kinoga kirsa ham, kinoni qo'yishdan oldin ba'zi joylarda bitta ma'ruzasi chiqib, rozani zarari to'g'risida qo'shtirnoq ichida ma'ruza qilardi. Gap to'lib ketgan edi. Shuning uchun ular bo'lsa kerak, haligi olimlar tushuntirish ma'nosida aytayapti. Odam bolasini och qolishi ikki xil bo'ladi. Majburiy och qolish, ixtiyoriy och qolish. Bu ikki xil och qolish xuddi ikki xil pichoqqa o'xshaydi. Bittasi bezori
qotilni qo'lidagi pichoq, bittasi ilmlik tabibni qo'lidagi pichoq. Majburiy och qolish xuddi qotilning qo'lidagi pichoq kabi insonning jismiga zarar yetkazadi. Chunki niyati yo'q, och qolish xohishi yo'q, och qolyapti, o'zini urib bu yoqqa bu yoqqa cho'qqa yuguryapti, unga och qolish zarar. Lekin ixtiyoriy och qolish xuddi tabibning qo'lidagi pichoqdek. Tabib insonni yorib ichidan zararli joyini kesib olib tashlasa sog'ayib ketgandek, ixtiyoriy och qolish ham insonni tanasidagi zararli narsalarni chiqarib olib, sog'lom bo'lishiga xizmat qiladi, deyishyapti. Tahlillarni keltirib-keltirib xulosa. Xulosasi qiziq, eng qiziqis xulosa. Xulosa shuki deydi. Hozirgi zamonamizning har bir odami yil bo'yi sog'-salomat yuray, kasalliklarga uchramay desa, o'z ixtiyori bilan 28 kundan 32 kungacha ixtiyoriy och qolsin deyapti. O'rtasini olsak 30 kun chiqyapti. Kitob qilib yozib qo'yishgan shuni. Ana shu. Undan keyin och qoldirib davolashlar juda ko'paydi. Nihoyatda ko'paydi. Shundan mani qilgan bir xulosam shuki, ular misol uchun oldin deydi, ovqatni sekin-sekin qoldirib kun bo'yi och qolishga tayyorligini ko'rasan deydi. O'sha tayyorligini ko'rib, kun bo'yi och qolib boshqa qilgandan keyin kunning oxirida unga bir sabzavot, karam shunga o'xshagan narsalarni berib, zaytunni yog'idan ichirib, va jigarini ustiga istadigan narsa qo'yib, jigarini tozalaymiz deydi. Ana u odamlar roza tutmagan bo'lsa, umuman o'zini yo'qotib qo'yadi. Haligi holatlarda xushlardan ketib qoladi. Roza tutganlar qilsa hech narsa yo'qdi. Turaveradi, hech narsa tuzmayman, hech narsani biz sezmayapman. Nima bo'lishi kerak edi deb turaveradi. Chunki u roza tutib, tanasi sog'. Ana ular yillar bo'yi zaharni o'zida to'plab yurgan. Birinchi marta hariga qatib qolgan zaharni ko'chirish kerak. Ularga iniki qiyin kechyapti. O'shunaqa ishlarni qilib, tajriba bilan, unaqa bir katta emas, lekin ko'p odamga shuni aytib, tushuntirib, o'zi qilib ko'rsatib yurgan bir odamdan men so'radim. Siz shuncha tajriba qilibsiz. Xulosasini ayting-chi, nima foydasi bor ekan buni desam, to'g'risini aytayman, to'g'risini ayting. To'g'risini aytsam, shu ishni qilgandagan xudoyisiga tushib qolar ekan odam deydi. Allohni tanib qolar ekan, his qilib qolar ekan, shuni men deydi, eng katta tutganim shu deydi. Haqiqatan shu. Mana roza kitobi hadis va hayotda 8-chi juzida keltirdim. Dunyoning ulamolari hozirgi kundagi eng ko'p tarqalgan dardlarni shu och qoldirishdan davolashyapti. Rakkacha bor. Rakni davolan, paloncha rak kasalligi keldi. Bunchasi tuzalib ketdi, bunchasi tuzalmadi degan tuzalmaganlari juda oz foiz. Qolgan och qozon ichak kasalimi, boshqa kasalmi, hammasini tuzalganini aytishyapti. Ana mana shu holat. Lekin shu yerda biz mo'min musulmon insonlar o'laroq zimmamizga bir oy roza, Ramazon rozasini tutish farz ibodati o'lgani insonlari bo'laroq bu roza tutishimiz sog'lik uchun, ozish uchun demasligimiz kerak. Ibodat uchun u. U ozish nima qilish u bo'laveradigan narsa. Bizi bosh maqsadimiz Allohning buyrug'ini bajarish. Zimmamizdagi farzni ado etish. Bandachiligimizni yuzaga chiqarish. Mana internet saytimizda juda ko'p savollar kelyapti. Hozir Ramazonning oldidan shunaqa gaplar bo'ldi. Bir xonim yozyapti. Men sizdan bir narsani so'ramoqchiman. Ramazon sharif kelganda ertalab bir az suv ichib niyat qilib, keyin og'zini ochganda iftorda ham bir miqdorda suv ichib, ovqat yemay roza tutsam bo'ladimi? Chunki men bu juda semirib ketganman. Suv ichsam ham semiraveraman. Shuning uchun mana shunaqa qilmoqchiman. Shariatda ruxsat bormi, deyapti. Men aytdim, sog'lig'ingiz maslahat qiling. Sog'lig'ingiz ko'tarsa qilsangiz bo'ladi-yu, lekin niyatni ozaman degan niyat qilmang. Niyatni Allohning ibodati deb qiling. Zimmamdagi farzni ado etish deb qiling. Bandalik xususiyatimni, demak, Allohning oldida tan berib, demak, yuzaga chiqarish amali deb qiling. U ozish, sog'lomlashish bo'laveradigan narsalar. Bizga roza ibodat. Allohga qurbat hosil qilish.
haligindek farishtadan yuqori darajaga ko'tarish va shaytoni la'inga qahr ko'rsatish. Insoniyatga o'zimizni dindoshlarimiz boshqa insonlarga mehr muhabbat shavqini o'zimizda ochishi, hammaga yaxshilik, xayr barakani demak paydan bo'lishimiz kabi ishlarda roza bizga asosiy manba hisoblanishi bor. Bunga o'xshash gaplarni gapirishimiz nihoyatda uzoq cho'zilishi mumkin, lekin avval aytganimizdek vaqtimiz chegaralangan. Mana shu demak aytganlar bilan kifoyalanamiz. Alloh subhanahu va taolo bu aytilgan demak ma'ruzadagi ma'nolarni hammamizga tushunib yetishimizni nasib qilsin. Roza ibodatini Alloh taolo qanday bizga farz qilgan bo'lsa, shunday tarzda ado etib Allohning qurbatini hosil qilishimiz, zimmamizdagi farz ibodatni ado qilishimiz, rozadan ko'zlangan barcha yaxshiliklarni Alloh taolo bizga ato qilishini o'zi nasib qilgan bo'lsin. Hammalarimizni qayta-qayta Ramazonga erishib, bu buyuk ibodatni ado etib, bandaligimizni izhor qilib, ajr savoblarni olib, bu dunyoda baxt-saodat bilan yashab, oxiratda jannatdan joy olishimiz, Allohning jamoliga muyassar bo'lishimiz, tutgan rozalarimiz bizga shafoatchi bo'lishini Alloh taoloning o'zi nasib qilgan bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.